Esinglardami, yaqinda shunaqa shapkalarda tushirilgan sun'iy intellektdagi trend bor edi rasmlarda. Aynan o'shani originallari keldi. Qaranglar, qanaqa zo'r turadi. И buni Dilmuz 40 лет filialida har xil ranglari bor. Kelinglar, kiyib ko'rsataman. Birinchisi bu mana shunaqa jigarrang, вообще chiroyli, yumshoqqina. Oqini endi kiyib ko'ramiz. Qaranglar, qanaqa шикарный, yumshoqqina, mazza. Mana shunaqa shubachalarni rangini moslasanglar, вообще zo'r turadi. Endi keyingi rangi, qorasini kiyib ko'ramiz. Bu endi qorasi. Qaranglar, endi полный obraz lukimga qaysi rang ko'proq mos tushdi? Birinchisimi, ikkinchisimi, uchinchisimi? Yozib yuboringlar. Narxi 195 mingdan. Dilmuz 40 лет filialiga kelinglar yoki direktimizga adres bilan telefon nomeringlarni сразу yozib qoldirib, shapkani skrinshot qilib tashlab qo'ysanglar, сразу chiqarib yuboramiz. А так mani maslahatim, filialga tez yetib kelinglar, chunki ko'pini обзор qilmasimizdan tugab qolyapti. Ko'ryapsizlar, assortimentlarimiz har xili bor. Boshimdagi уже boshqa narsa, buni ham har xil ranglari bor. Undan tashqari, mani ko'rsatmaganlarimdan qanchasini bemalol shu yerdan topib ketishinglar mumkin. Kepkali variantlar ham Dilmuz 40 лет filialimizda bor. Tez kelinglar.